Xudoyim, iltimos. Oyjon pensiya pullarini faqat menga bersinlar. Iltimos, Allohim, shunaqangi pul kerak. Jon Allohim, iltimos, o'zing yordam ber. Shunaqangi pul kerak edi menga. Allohim, iltimos. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Tinchlikmi? Kech bo'lganda, Oyjon, qayerdan kelyapsiz? Pensiyamni olib, sekin aylanib kelyapman. Ha, asrab qo'ying. O'zi ertalab chiqib ketgandingiz. Ertalabdan qayerga bordingiz? Qayerga borardim? Mahalla idorasiga bordim. Mahalla idorasiga nimaga bordingiz? Ha, yana er-xotinlarni yarashtirgansiz-a? Ha, yo'q. Birinchidan hech qanaqa er-xotin urushmagan. Ikkinchidan yarashtirishchi ham chaqirmagan. Men mahallani yarashtirish qo'mitasining ham a'zosi emasman. Ha, buni bilaman. Endi siz o'sha yarashtirish uchun chaqirishadi-ku? Pensiya olish uchun bordim. Ish qilib, isolomon pensiya oldingizmi? Oldim. Asrab qo'ying. Hayotim voqealarga to'la. Sotlab yara yozmay bir yo'la. Asta berki to'xcha edim. Choyni ham qo'yolmas eplab yo'la. Yangi oilam berama joyi. O'zi bilan joyi bu. Alo. Ha, yaxshimisan o'g'lim? Ha. Uydaman. Ha, mayli, kelaveringlar. Oyjon, kim qo'ng'iroq qildi? Ha, qaynopangiz telefon qildi. Yo'q, tinchlik ekanmi? Ha, biror narsa kerakdir-da, shuning uchun telefon qilgan. Ha. O'zi bu qizim shunaqa. Yo'q. Nima kerak bo'lsa telefon qiladi. O'tgan gal esingizdami? Kelib ko'rib o'tirgan televizorimizni olib chiqib ketgan. Men o'sha televizorni so'rab turmoqchi edim sizdan. Nimaga berib yubordingiz? O'zlarining televizorlariga nima bo'ldi? Nima bo'lardi? Nevarama sho'xligida. Xullas televizorda allaqanday yerda yong'in bo'layotgan ekan. Nevaram olovni o'chiraman deb shartta televizorga suv sepdi. Voy to'g'ri. Ham olovni o'chiribdi, ham televizorni o'chiribdi. Voy. Bola bo'lsin, sho'x bo'lsin. Sho'x bo'lmasa yo'q bo'lsin deyishadi-ku. Voy, bu nima deganingiz? Shunaqa ham sovuq maqolmi? Yo'q. Boshqa? Boshqa meni oldimda bunaqangi maqollarni ishlatmang. Xo'pmi? Xo'p, oyijon. Bo'pti. Men sekin ichkari kirib dam olay, xo'pmi? Aha. Mayli, oyijon, o'zingiz asring, xo'p? Ha. Mayli. Hech menga pul nasib qilmayapti. Opa. Ha? Ambiq o'tiring. Ha? Hozircha qaynisingiz qo'ng'iroq qildi. Yo'q, nima deyapti? O'zim ham tushunmadim. Uyda kim bor dedilar? Singillarim kelmadimi dedilar?
akalarim qayoqda, oyim nima qotdilar deb so'radilar. Voy, yo'q e. A so'rashda so'rabdi, buni nima yomon? Yomon tomoni bor? So'rashda ham, so'rashi farqi bor. Xuddi bir nimani bekitayotgan odamga o'xshab, pismayib so'radi. Ortiqcha biron bir gap gapirmadimi? A to'g'risini aytsam, Ovsinjon. Men bu yerda hech qanaqa g'alati narsa sezmayapman. Men ham sezmayapman. Lekin keyin onamlar uydamilar, nima qilyaptilar degandan keyin bir narsani o'ylab qoldim. Nimani o'ylab qoldingiz? Voy, shunga ham aqlingiz yetmayaptimi? Ovsin, qaynonamizni uydaligini o'zlaridan telefon qilib so'rasalar bo'lmaydimi? Nimaga mendan so'rashyapti? Barki o'jon telefonlari ishlamayotgandir. Nimaga ishlamaydi? Xos telefonda gaplashib turib ketdilar. To'g'ri, gaplaringizda jon bor. Lekin baribir men bu yerda hech yomon tarafini ko'rmayapman. Siz o'zi shunaqa hech nimani sezmaysiz. Siz juda ham soddasiz. Yo'q, hech ham. Men bo'lsa, taxmin qilaman. Xo'sh. Menga qarang. Ha. Oyjon hovlida turgan paytda qaynopamni eri telefon qildimi? Ha? Gaplarga ahamiyat bergan bo'lsangiz, bugun uyga keladilar. Buni bildim, nimaga kelisharkan? Nimaga qaynisingillar bugun kelaman dedi. Baribir gaplaringizga tushunmayapman. A kelishsa nima? Kelishurmaydimi? A! Kimidir tug'ilgan kuni. Yo'q, tug'ilgan kuni emas. Bugun nechinchi sana? 15. Ana. Har oyni 15-chi kuni qanaqa kun bo'ladi? Bilmadim, ahamiyat bermagan ekanman. Ey, soddasiz. Bugun oyjon pensiya oladigan kun. Ana. Boya etdilar menga pensiya oldim deb. Aha. O'zi duo qilib yurdim-a, shu pensiyalar faqat menga yetsin deb, mayli azgina sizga ham. Shuni ham ko'zlab kelishmoqchi shekilli. Gap shu yoqda deng. Bulaga yo'l qayoqda? Men oyjon pensiyalarini allaqachon zanit qilib qo'yganman. Qanaqasiga? Xullas, o'zingiz bilasiz. Uyimizdagi shkaf sinib qoldi eshigi. Shunga pul kerak edi. Sal pul yetishmay turdi. Shunga oyjonning pensiyalarini so'ragandim, beraman dedilar. Nimaga sizga berar ekanlar? Axir menga beraman degandilar. A sizga nimaga berar ekanlar? Kunning issiqligini qarang. Issiqmi? Ha? Kechqurun ham issiq, to'g'rimi? Ha? Sobir akam har kuni supaga chiqib uxlayotdilar. Oyjon ko'rib, nimaga hovlida uxlayotdi, urushib qoldinglarmi dedilar. Keyin aytdim, yo'q, havo issiq, isib ketyotdilar. O'shaning uchun supada uxlayotdilar degandim. Mayli, pensiyam chiqsin, sizlarga konditsioner olib beraman dedilar. Konditsioner? Ademi, pensiyaning pullari ikkalamizga yetar ekan. Shunaqa bo'lsa kerak. Lekin oyjonimni pensiyalariga ko'z tikib turishibdi. Yo'q. Ular nimaga bunaqa? Ana, boshqa oilaga tegishdimi, o'sha yerdan pul olishsin. O'shadi, akalalari bizda bo'lsa. Ha, o'shadi. Bo'lmasam otni qamchilab olishimiz kerak. To'g'ri aytasiz. Tavba qildim ey. Unda siz oyjonni yaxshi ko'rgan ovqatlarni oshxonaga kirib qiling. Men har doimgidek massaj qilib eritaman. Ha, yaxshi. Unda boshlaymiz. Ketdik. Oy, xudoyim. Oyjon, mana choy. Ana. Siz yaxshi ko'radigan o'tlardan damladim. Hop, asablaringiz joyiga keladi. Sizga meni asablarim joyidamiz deb, a? Mabodo deyman-da, ichkiz kelib qolsa. Nimadir bo'lishi mumkinmi? Nima bo'ldi?
Nega meni oldindan tinchlashtirishga harakat qilyapsiz? O'zim shunchaki damlagim keldi. Yo'q, nimadir bo'lgani aniq. Choy o'rniga damladim. Sizni yaxshi ko'rib ketdim, oyjon. Oyjon, mana siz yaxshi ko'rgan ovqat. To'xta, hozir qoshiq olib keling. Ha, dovdir kelinim. Xaliyam dovdir bu. Masajni qo'yaman. Voy-voy. Mana. Mana. Choylardan qo'yib bering. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Bugun boshqachasizlar? Nimaga boshqacha bo'lamiz, oyjon? Har kuni shunaqamiz-ku? Non bor. Endi bizga e'tibor beryapsan. Qani, qani, qani. Oyoq kiyimingizni to'g'irlab qo'ying. Qani. Aha. Endi menga to'g'risini aytinglar-chi. Nimadir berkitmoqchi bo'lyapsizlar? Yoki ana qora mushugimiz qochib ketdimi? Yo'q. Yo'q, ana yuribdi. Ana yuribdi. Shunaqami? Unda nima bo'ldi? Yoki biron bir qarindoshimiz o'tib qoldimi? Voy, ne ular ekan, oyjon? Hammasi soppa-soq. Negadir bo'lmasa qanaqadir g'alati tutyapsizlar. Biron narsa bo'lmasa sizlar bunaqa bo'lmaysizlar. Yumushimiz yo'q, oyjon. To'g'ri. Bizni yumushimiz sizga ovqat qilish, yelkangizni o'qalash. Siz mazza qilib xuddi Maldivida yurgandek his qiling. Maldividami? Voy, aylanib ketasizdan. Bu nizog'i o'tmaydi. Mana bo'ynalaringizni bo'yang. Bo'ynalaringiz o'tgan ekan. Voy, voy. Voy, oyjon. Nima bo'ldi sizga? Nima bo'ldi sizga, oyjon? Hech narsa bo'lgani yo'q. Tinchlikmi? Nima vahma qilasiz? Nima qilyapti bular ikkita tomoningizda turib olib? Boya telefonda gaplashganimizda yaxshi edingiz-ku, oyjon. Maziz yo'qmi? Yaxshiman, Xudoga shukr. Vahma qilmagin. Bo'ldi. Xayriyat, yetirayotgansiz, oyjon. Bu nima deganing? Ke, o'tir. Nega vahima qilaman? Qo'rqib ketdim-da, oyjon. Sizdan xavotir olaman-da, oyjon. Bo'pti, juda yaxshi. Yaxshi. Bitta, yo bitta, oyjonim, bo'lsiz. Bo'pti, yaxshi qilsan, ke. Oyjon, bilasizmi, sizni shunaqangi yaxshi ko'ramanki. Yo'q. Hozir siz yaxshi ko'rgan ovqatni siz yaxshi ko'rgan restorandan buyurtirib qo'ydim. Yo'q. Nima qilardingiz? Voy, abza restoranikidan zo'r qildik, to'g'rimi? Domashniy. Menga qaranglar, bunaqa ovqatlar yemaydilar, oyjonim. Oshqozonlarga zarar. Haliyam bilmaysizlarmi, shuncha yil yashab, kelin bo'lib. Baribir begana begana de, tug'ishgan qiz tug'ishgan, oyjon. Hozir ovqat keladi, oyjon, yemaytiring, xo'p? Chetga surib qo'yinglar. Yeb bo'ldilar. Yemaydilar. Qanaqa ovqat kelar ekan? Mramirni go'sht zakaz qildirib qo'yganman sizga, oyjon. Betonlimi shunda? Beton sho'rvami? Marmardan ekan. Shlokka blokli siz uchun. Assalomu alaykum, pochchajon. Va alaykum assalom. Keling, keling, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yaxshi kelyapsizmi? Ha, yaxshi, rahmat. Yaxshi. O'z yaxshimisiz? Rahmat. Bola yaxshimi? Bojam yaxshimi? Bojangiz juda ham yaxshi. Xudoga shukr. Ha, men ham ishdan ozgina javob so'rab, qaynana jonim ko'rgani kelyatdim. Yo'q. Men ham haligi uyda hech kim yo'qligi uchun shundoq bojangizdan ruxsat so'radim-da. To'g'ri, onam uyiga keldim. Zerigib o'tirib nima qilaman, ha? To'g'rimi? Aldashingizni qarang. Siz bekorlik yemaysiz. Qaynana jonimda ishingiz bormi deyman-da. Qanaqa ishim bo'lardi, voy. Shunchaki ko'rgani kelganman. Sizni qaynona joningiz bo'lsalar, meni ona jonim bo'ladilar. Bojam o'lgidek rashq qilardi-yu, ko'chada bitta o'zi yurgizmasdi. Birdan rozi bo'lib qoldilarmi? Voy. Javob orasida siz ham. Bojiz, siz o'ylaganchalik yomon emas. Bojiz, har doim onamlarniki boraman desam, ruxsat beradilar. Sizga o'xshab bir oyda bir marta zo'rg'a ruxsat bermaydilar. Onamniki boraman desam, uyda o'tir
deb gapirmaydilar. Bor, bora qol deydilar. Bo'ldi. Men ham bojamni yomon demadim. Shu Ha, bo'pti, mayli. O'zingizchi, o'zingiz nima qilyapsiz bu yerda? Ha? Ishdan javob so'rab kelganmanmish. Hamma biladi-yu sizni. Ishingizdan ancha-munchaga ruxsat bermasligini. Hazirlashdim. Xullas, bugun ishga bormadim. Ertalab turdimda xo'jayinga telefon qilib, bugun mazam yo'q. Shunaqa deb qo'yadi. Ha, nima qilardingiz yolg'on gapirib? Gapni postkallasini gapirib qo'ymaysizmi, pochchajon? Xullas, bugun oyni 15-inchi kuni. Qaynona jonimni, yo'q, ona jonimni pensiya oladigan kunlari. Shu pulni olish uchun kelyapdim. Yo'g'i. Opangizga qaynona jonimni o'zlar aytibdilar. Ha. Nimaga oyimlarning pulini olasiz? Tinchlikmi? Mana, mashinam baloniga qarang. Patyulinga to'q o'xshab yotibdi. To'rtta yangi balon olay, oldinda qish bo'lsa. Opangiz oyjonimdan so'rabdilar. Keyin beraman degan ekanlar. Shunga yugurib shoshib keldim mana. Shungamidi? Ha? Ha, men qarang. O'zingiz ham bekordan bekorga kelmagandirsiz? Yoki siz ham o'sha pensiyani ko'zlab, ko'zol etirib keldingizmi? Eh, pochchajon, pochchajon. Men olsam, o'zimni onamni pullarini olaman. Qaynonamnikini emas. Qaynonamni o'zini puli o'ziga siylov. Nimmasiga ishlatsa ishlatsin. Keyin bu uydagi hamma narsa men uchun muhayyo. Nimaga deysizmi? Chunki men ularning qiziman. Hamma narsani olishim mumkin. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. O'sha pul nima kerak o'zi? Nimaga kerak bo'lardi? Tishimni to'g'rilataman. Mana shu yerdagi jag' tishim singan. Ana shunga tilla tish qo'ydiraman. Javob berasiz-ku. Hamma 32 tish soppa-soq-ku mana. Maylimi? Hamma o'zidan o'tganini o'zi biladi. Tanasi boshqa dard bilmas degani mana shuda, pochcha. Ha, bo'pti. Ishkariga kiraylik. Yo'q. Bilib qo'ying. Ana sizni ham mashinangizni balonlari ja eski emas. Almashtirmang. Zavoddan chiqqandek o'ziniki o'ziga yarashib turibdi. Mayli, yuring, ichkariga kiraylik. Kela qoling. Yuring. Shoshmang. Shu ichkariga kirgandan keyin dard holingizni mendan keyin ayting. Xo'pmi? Iltimos sizdan. Ona menikimi? İltimos. Men birinchi dardimni aytaman. Onam birinchi bo'lib meni eshitadilar. Ha, xo'p. Qizini eshitmasa, sizni eshitarmidilar? Bo'pti. Kiring. Eskiroq balonni taqib kelsam bo'lar ekan. Iloho amin. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Amin. Avlo. Alloh amin. Alloh ayvar. Ana. Yaxshimisiz, oyijon? Ala, oyijon. Bir pasda pullaringiz ham ko'payib qopti. Keliniz, siz yaxshi ko'rgan ovqatlarni tayyorlab pishirib qo'ygan. Ha? Pishirib qo'yganmi, oyijon? Hammasini tayyorlab qo'ygan. Oyijon, menchi siz yaxshi ko'rgan ovqatlarni shundoq restoranni o'zidan dastavka qildirganman. Voy bolalarim ey. Yaxshiyam pensiyam bor ekan, ha? Hammamizni bir joyga ahil qilib yig'ib qo'ydi, ya. Voy, voy. Assalomu alaykum, oyijon. Ey. Ulgurdim, oyijon. Ulgurdi, ulgurdi. Doim mana shunaqa kech qolib yurasan, ha? Rosa harakat qildim tez kelishga. Boya menga qo'ng'iroq qilib pul so'raganmiding? Ha, qo'ng'iroq qilgandim, oyijon. Ering ham telefon qilgandi. Erimmi? Mashinalarini balonini almashtirishlar kerak. Shunga bu yoqqa boya keluvdilar. Ayrimlar. Meni onam, meni onam deb chiqishtirmasdan ketqizib yuborishibdi. Voy, shunaqa qildingizmi? Yo'q. Kechirib qo'yasiz. Pochchajon, kiring uyga desam, o'zlari orqasiga qaytib ketdi. Ishdan telefon qilib qolishdi. Endi seni oldingda xijolat bo'lganlar-da. Endi o'zim onamning yoniga keldim. O'z onamdan pul olish aybmi? Keyin o'zimga ham oyijon ko'ynagi kerak edi. Shkafing to'la ko'ynak-ku. Hali kiymagani ham bor. Ular modadan qolgandi. Qirg'in kelsin shu modiga ham, a? Ma, ushla. Rahmat, oyijonim. Pulingiz ko'p bo'lsin. Oyijon. Xo'sh, yana kimga nima kerak?
Oycan, değerli, menga pul kerak emas. Yo'q. Lekin bilasizmi? Ishxonamdagi printer bor-ku. Shuni bilmasdan uni agar bilmasdan buzib qo'ydim. Qarang. Shunga xo'jayin tuzatmasang ishdan bo'shaysan deyapti. Ataylab qilganim yo'q. Shunga bo'ptimi? Hech bo'lmasa qancha kerakligini so'rang, hammasini beravermasdan. Yetadi, yetadi. Yetadimi? Uch rozina. Xo'sh. Yana kimga? Men. Menga. Sen to'xtab tur, to'xtab tur. To'xtab turing. Men birinchi so'rab olay. A, kinoya. Oyjon. Farhod akamga yangi kostyum shim kerak-da. Bilasizmi? Bilmasdan siyoh to'kib yuboribdilar de. Endi qarang. Men yusam ham ketmadi. Shunga yangi kostyum shim kerak. O'g'lingiz uchun endi bilasiz-ku, ishga kiyishlari kerak. Kostyum şimdi. Mayli, mana ola qoling. Lekin o'g'limni qo'liga to'g'ri topshirasiz. Ha. Oy, jon haliki. O'zimga ham kerak edi-ku. Aytganda ya. Ha. O'zingizgachi, o'zingizga nima kerak? Oy jon, bilasiz-ku, shkafchi. May, may, ola qoling. Haliki Oyjon, bizaga ham aytdingiz-ku, konditsioner olib beraman deb. Hozir konditsioner shartmikin? Aytganday, mana salqin bo'lib qoldi-ku. Nima qilasiz konditsionerni? Hozir yoqmasak qishda yoqamiz. Voy. Mayli, mana, ola qoling. Voy, necha pul ekan? Yetadimi pulingiz? Oyjon, agar yetmasa oyim ham pensiya olganlar. Ha, shunday qilib. O'shanda qo'shib yubora qolamiz. Oyjon, menga qolmadi-yu. Voy, menga pul qolmadi. Oyjon, nima qilganingiz bu? Hammadan birinchi keldi. Voy. Viner tush qo'yib beraman deb va'da qilganmidingiz? Qilgandingiz. Nimaga o'zi sizga? Hamma tishingiz bor-u. Siz jim turib turing, kennayi. Doim shunaqa qilib pul oladi. Hatto eng oxiri kelganiga ham berdingiz. To'g'risi-da? Oyjon, o'zingiz va'da bergandingiz-ku. Tishlaringni boshqatdan viner qildirib beraman deb aytdingiz-ku. Nimaga endi? Va'dangizdan chiqmadingiz. Qarang-chi. Voy, yangi tish qo'ydirguncha tishingiz yuvib yuring. Etchimi yuvib yuraman. Eng qimmat zubnoy pastalarda. Lekin hozir eng oxirgi urfdagi tishlar mana shu viner tishlar bo'ladi. Donasi 400 dollar. Men nima qilaman endi? 400 dollar. Ay, 250 edi shekilli. Menga qara. Men unaqa tishim bo'lsa, men gapiramay qolaman. Sen nima qilasan bunaqa tishni? A? Viner pener nima qilasan? Mashitga bitta tilla chiqib qo'ydir, keyin qilib yuraverasan. U o'zidan qolgan ku akam. Hammalaring pulni olib, endi mana ustimdan kulib o'tiribsizlar-a? Menga o'zim beraman. Oy, nima qilasan? Qo'ysiz chiqin, nayi. Tish bo'lmaydi. Ularni qarch qilib chiqsangiz, qarch qilib chiqib ketadi. Mana ko'rdingmi? Yana pulsiz qoldimmi? Aniq shunaqa. Menga pensiyadan olasiz. Hayotim voqealarga to'la. O'zlab beray ozmoz bir yo'la aslida erkak to'y qizcha edim choy ham quyolmas deb lab piyola yangi oyila birama joyi o'zim bilan joyi bu g'aroyib beka bo'lib voy ancha bu javoy ishlar o'rganib oldim olg'aya voy ichida shohman beg'uborman yomonligim yo'q beozorman baxmoq kelangcha demanglar meni shundayligimcha baxtiyorman ichida shohman beg'uborman shunaqa gaplar biz tomonda. Ichida shohman beg'uborman yomon.